Assalamu alaikum, hurmatli be. Hamkorlar, mana bugün meni kelganimga kelib ketganimga 1 oy 5 kun bo'ldi. Ko'zaynimda mana olib kelganimda endi yuraklari klapanlarida muammolar bor edi. Bittasi 75 prosent, bittasi 25 prosent ishlayotgandi. Qon aylanishlari yomon edi, juda ham charchoqlar ko'p edi. O'shaning uchun ham endi ikkita klapanni almashtirish kerak bo'ladi dedilar. Vrachlar bilan uchrashganimizda Amerika bilan qo'shma korxona nimasida Islomjon bilan gaplashib ketdim. Borganimizdan keyin juda ham xafa bo'ldim. Endi bunday operatsiyadan chiqmaydi ham deb aytishdi. O'zlari ham eshitdilar. Borib endi qayta mana internetdan bu narsani eshitib, kelib, o'zim azo bo'lib olib ketganimdan keyin mana endi 15 kundan keyin o'zi natija bo'lyapti. Oldin hojatxonaga kirib kelganlarida juda ham tez charchab qolardilar. 20 qadam tashlasalar charchardilar. Endi hozir bemalol yuryaptilar. Charchoqlari yo'q, xriplari yo'q. Enkayib nafsi olsalar shunchalik boshlari aylanib yiqilguday bo'lardilar. Bir narsani ushlab qoldilari kelardi. Hozir o'sha narsa ham yo'q. Shunchalik yaxshi. Endi kardiolog bilan nima qilib gaplashib olib tushirganimizda 30% yaxshi. To'xtab turing, bez operatsiya ham yaxshi bo'ladi dedilar. Menga bu juda ham yaxshi narsa bo'ldi. Mana bugun yana kelib, yana men mahsulot olib ketmoqchiman. O'zingiz qayerdan bo'lasiz, opajon? Men Surxondaryodan, Denovdan. Shahridan bo'laman. Mana siz o'zingiz ham yetdi shekilli, ginekolog, meditsinaga xabaringiz bor. Meditsinada ishlayman, akusherka bo'lib ishlaganman 38 yil. Endi bu sohani ozgina bilsam tushunaman. Tushunarli. Juda ham именно doktorlar aytganki, klapanlarni almashtirish kerak deyishgan, operatsiya qilish kerak deyishgan. Operatsiya qilish kerak, lekin pul to'langanda ham har bir klapanni 4000 dollar dedi biologistga. Operatsiyadan oldin shartnoma tuziladi dedi. Operatsiyaga kirgandan keyin o'sha stolda bo'lmasa ham operatsion stolda pulingiz qaytarib berilmaydi dedi. 80 million bo'ladi dedilar. Bizda o'sha pul yo'q edi. Men ketdim, o'sha narsani eshitib, mana endi o'sha narsani iste'mol qilyaptilar. Balzamlarni. Shunchalik balzamlandi. Juda ham xursandman. Rahmat sizga. Hayotga qaytganlari uchun xursandman.